Tasavvur qiling, Vatikan shahrining tashqarisida oddiy ko'chada bir ayol o'tiribdi. Atrofida sahna yo'q, reklama yo'q, kamera yo'q. U arfa chalyapti. Kiyimi oddiy, ko'rinishi oddiy, oddiy ko'cha san'atkori deb o'ylaysiz. Ammo uning arfasi dunyodagi eng qimmat, eng noyob cholg'ulardan biri edi. Musiqasi esa asrlar davomida yozilgan eng go'zal kompozitsiya edi. Bir soat ichida minglab odamlar yonidan o'tib ketdi. Ko'pchilik telefonga qaradi. Kimdir shoshildi, kimdir sezmay o'tdi. Deyarli hech kim to'xtamadi. Hech kim yuragi bilan tinglamadi. U atiga 30 dollar yig'di. Lekin bu ayol bundan oldin arenalarni to'ldirib konsert bergan edi. Chipta narxi esa 100 dollar edi. Ha, bu tasodif emas edi. Bu ijtimoiy eksperiment edi. Savol oddiy, lekin og'ir edi. Biz go'zallikni faqat mashhur bo'lsa ko'ramizmi? Iqtidorni faqat sahnada bo'lsa tan olamizmi? Mashhur bo'lmagan narsaga e'tibor bermaymizmi? Ha, bugun biz tez yashayapmiz. Shoshilyapmiz. Lekin bu tezlikda nimani yo'qotyapmiz? Gullar ochilishini sezmayapmiz. Tabiatning sokin ovozini eshitmayapmiz. Yonimizdagi odamning iste'dodlarini ko'rmayapmiz. O'zimizdagi kuchni ham sezmayapmiz. Sekinlashish bu dangasalik emas. Sekinlashish ongni tiklashdir. Sekinlashish degani bir lahza to'xtash, qarash, eshitish, his qilish degani. Muammo shuki, biz ko'pincha ego shovqinini intuitsiya ovozi bilan adashtiramiz. Ego baland gapiradi, shoshiradi, solishtiradi. Intuitsiya esa sekin gapiradi, pichirlaydi, jimlikda aytiladi, eshitiladi. Aslida har bir narsada go'zallik bor, har bir narsada hayot bor, har bir narsada energiya bor. Muammo bizning ko'zimizda emas, qanday qarashimizda. Agar biz diqqatli bo'lsak, agar ongli bo'lsak, agar faqat ishtirokchi emas, kuzatuvchi bo'lsak, hayot bizga o'z sirlarini ochadi. Bir kuni orqaga qaraysiz va tushunasiz. Siz e'tibor bermagan kichik lahzalar aslida hayotingizdagi eng katta boylik bo'lgan. Shuning uchun o'zingizdan so'rang: Men nimani sezmay o'tkazib yuboryapman? Men qaysi go'zallikni ko'rmayapman? Chunki ba'zida eng buyuk narsalar eng oddiy joylarda yashirin bo'ladi. Sog' bo'lasiz.